Assalomu alaykum, assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, chorva ishqibozlar, akalar. Biz video syomkalarimizni Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz. Akalar, hafta kuniga seshanba, 7 oktyabr 2025 yil. Xudo xohlasa, inshaalloh, aka ukalar, xudo xohlasa, bir juft, bitta qo'chqor, bitta urg'ochi. O'ta go'zallaridan kelib qoldi, hurmatli obunachilar. Mana shunisi urg'ochisi ekan, hurmatli obunachilar. O'ta bo'lakcha sortidan, xudo xohlasa, inshaalloh. Ikkalasi mana qo'zi narsalar, hurmatli obunachilar, mana ikkalasi bir xil, lekin qoni boshqa boshqa. Qoni boshqa boshqa. Ana o'shaning uchun buni bo'yinda mollari ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, bunisi qo'chqori. Mana qo'chqorni ham ikkalasining qulog'i uzun. Oq quloqlarni oqidan boqaman deganlarni mana shularni tavsiya qilaman. Qo'chqor, xudo xohlasa, ideal. O'ta красавчик. Bu toza Qirg'izistonniki bu. Qirg'izistonniki bu. Hurmatli obunachilar, mana hali bu bor, endi o'zgarish kelibdi mana shu qo'chqori ham. Xudo xohlasa, maza qilib boqadigan joyi keldi, hurmatli obunachilar. Mana bir juft, bitta qo'chqor, bitta urg'ochi. Qulog'ini qaranglar buni ham. Qulog'i ham zo'r ekanda, mana shu. Sariq bo'lib qolmaydimi? Sipirish. Endi Xudoni aytgani bo'ladi-da, mana oq aka ikkalasi ham, hurmatli obunachilar, o'ta красавчик lardan. Bularni yosh oyliklari, mana urg'ochisi, hurmatli obunachilar, urg'ochisi 4 oylik. Ha, bu qo'chqori, hurmatli obunachilar, 6 oylik, 7 oylik atrofida. Ikkalasi ham o'ta ideal. Mana badani ko'chib qo'ygan, yengil kepak berib, xudo xohlasa, boqsanani o'zidan ko'payaveradigan joyi keldi. Zo'ridan boqing mana, hurmatli obunachilar, qo'chqorcha ham. O'ta ideal. Стойка lari ham tikka, zo'ridan, xudo xohlasa. Mana. Xo'sh, hurmatli obunachilar, bularni bo'yini, urg'ochisini bo'yini 70 плюс минус, lekin qo'chqorniki, xudo xohlasa, 75 плюс ga xotirjam olaverasiz, 80 ga ham urib qo'yaveradi ekan. Mana. Inshaalloh. Yeb ichishi, sog'ligi zo'r, bir hafta kafolatini beriladi. Xudo xohlasa, telefon qilsalaring, telefon ish bitadi, xudo xohlasa. Xo'sh, hurmatli obunachilar, bularni ko'p cho'zish kerak yo'q. Men videoni ko'p cho'zolmayman. Ja, endi kimgadir ma'qul kelsa, telefon qiladi. Men endi qo'ldan kelgancha video обзор qilib beraveraman. Qulog'im lekin uzun ikkalasiniki. Bular narxi, bo'ladigan narxi 7 million so'mga, доставка si Toshkentga yetib boradi. Mana, hurmatli obunachilar. 7 million so'm. Voha taraflardan so'raganlar, доставка miz bor, kelishilgan holda, chunki u tomonga chiqaradigan bo'lsa, bizga qoplamay qoladi. O'shani hisob kitobi bor bizda, hurmatli obunachilar. Mana. Xo'sh, tanlab olishga, masalan, u kimdir u deydi, kimdir bu deydi. Qo'chqorini oxir bo'ladigan narxi 3 million 800 ga beramiz. Sovlig'ini 3 million 200 ga, доставка si bor, yakka-yakka olaman degan odamlar. Juponglar, xudo xohlasa, yutasizlar. O'zidan ko'payib, mana oppoq oppoqlari chiqadi, xudo xohlasa, inshaalloh. Toza qirg'iz qo'ylar ikkalasi. Kimga ma'qul bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar. Videolarimizga yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib, kommentariya o'z izohlarni qoldirishlarini so'raymiz. Videolarimiz xato kamchiliklar bo'lsa, oldin uzr. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.